Soft Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzum va Wildberries kurslarida, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarida bizning kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yuritishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizning jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizning o'quv markazimizda biznesni o'rganib 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz muxlis, Moskvadagi qonli hujum aybdorining olib ketilgan qarindoshlariga nima bo'ldi? Moskva yaqinidagi qonli hujumda ayblanayotgan birida Fariddin Shamsiddinning onasi, ukasi, xotini va 8 oylik chaqalog'i noma'lum tomonga olib ketilgan haqida xabar bergan edik. Asia Plus nashrining yozishicha, Tojikiston rasmiylari Fariddinning yaqinlarini so'roq qilgandan so'ng qo'yib yuborgan. Shunga qaramay, uning Rossiyadan deport qilingani aytilgan opasi haqida deyarli hech narsa ma'lum emas. Ayblanuvchining o'zi 23 mart kuni Krokusda qilingan hujumning ertasi kuni hibsga olingan. Nashr jurnalistlar vazirligiga oydinlik kiritish maqsadida yana qishlog'iga borgan. Yo'lda Faridning ukalaridan biri Manuchenni uchratib qolishgan. U Tojikiston pedagogika universitetining psixologiya fakultetida tahsil oladi. U ham yaxshigina so'roqdan o'tkazilib 4 kun avval ota-onasi, akasining xotini va amakisi bilan qo'yib yuborilgan. Ayblanuvchining ukasi so'roq tafsilotlarini oshkor qilishni istamadi. Faqat o'zi va boshqa yaqinlari akasining yuzlab odamlarni o'ldirganini ishonmasligini aytib yozadi nashr. Manuchenga ko'ra, u aynan terakt sodir bo'lgan 22 mart kuni akasi bilan gaplashgan. Faridun ishda ekan, kvartirasiga yetib borib, iftordan so'ng qo'ng'iroq qilishga va'da bergan edi. Ma'lum bo'lishicha, Faridun qilguncha ishlagan va Ramazon oyi boshlanishidan oldin uyiga 700 somoni pul yuborgan. Ayblanuvchining opasi qayerda? Afsuski, Faridunning opasi Mahbuba xabar yo'q. Rossiya matbuotiga ko'ra, u mamlakatdan chiqarib yuborilgan. Manuchenning opasi haqida men faqat uning Rossiyadan deport qilinganini bilaman, lekin uyga qaytmadi degan.